işte neç bilge tayyor bo'ldi va nima xizmatlar qilindi. Bularni hozir hammasini birma-bir ko'rib chiqamiz. Do'stlar, baho beringlar xonadonga tunigan fo xizmati. Bu xizmatni ichida bular tarnovlarni qilib berishgan. Tepada tarnovni ko'rsatdim, mana bu tomonda ekan. I tashqaridagi suv tarnovlarini ham qilib berishgan. Ichkariga ustunlarini qilib berishgan. 3 ta ustun qilib berilgan, ya'ni o'rtadagi o'sha tomni ushlab turadigan ustunni ham tuniga fonda qilib berishgan. I polni nima deydi? Sok nima? Atmoskami, sokoli deyshadi o'sha joyini. Endi 273 kvadrat metrda necha kunda bitqizishdi? Necha pulga tayyor bo'ldi? Kvadratni necha pullarga berishgan? Hozir bir vaqt ekan, o'zidan so'ranamiz. Assalomu alaykum. Bir vaqtiga keling endi, aka. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Suyimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bir vaqtiga 273 kvadrat metrda ichida men endi aytib yordim, nimani ham o'zlaring qildilaringmi ularni? Mana u nimasini, nima deydi? Tarnov turbalarimiz. Buni ham qilib berilaydi. Ha, tarnov turbalarimiz ham qilib berildi. Ha, bu 273 kvadrat tunuka fond ichiga tarnov turbalar adini summa bo'lib kiradi. Shuni ham aytib o'tib ketaylik. Nimagaki tunuka fondimiz adini, tarnov turbalarimiz adini hozirgi kunda 1 metr tarnovimiz hamma rasodlari ichida aka. 60 ming so'mdan qo'yib beryapmiz. Turbalarimizni 45 ming so'mdan qo'yib beryapmiz. 1 metrini. Barcha rasodlar ichida usta xizmati, tunukasi, pulini berib joyini ko'rsatsa bo'ldi. Joyini ko'rsatsa bo'ldi, qilaveramiz. Aka, tunuka fond xizmati necha puldan bo'lyapti va nima kiryapti shuning ichiga? Hozir bugungi kunda, mana bugungi kunda tunuka fondimiz 125 mingdan 145 ming so'mgacha qilib beryapmiz. Barcha rasodlar ichida. Bu degani o'sha usta kelishi, material olib kelishi, taxta, paxta hamma yo'q ichida. Lesa, mana bir mahal abet siz aytganingizdek. Bir mahal abetini qilib beradi, bo'ldi. Lesa pesalar hamma yo'q o'zining. Bitta qilib ketamiz. Keling, faqat abet qilib beradi, boshqalarga shota olib kelib bering. Yo'q. Uning muammosini o'zlaring qilasizlar. Xudo xolasa, aha. Shunaqa. Xo'p, mana 125 mingdan 140 ming so'mgacha dedingiz. 45 ming so'mgacha. 45 ming so'mgacha. Nimasi bilan farq qiladi, aka? Qalin yupqalikda farq qiladi. Summalarda qalin yupqalikda farq qiladi. Fasonida, aka, fasonida. Fasonida farqi yo'q. Любой фасонni qilib beraverasiz. Qilib beraveradi. Qalin yupqalikda farq qiladi. Mana shu joyimizga 035 tunuka ishlatganmiz, aka. 035 oqqa mokret tunuka ishlatganmiz. Asi bu chirib ketmaydimi? Yo'q, tunuka bu suvga chiqarilgan narsa, chirimaydi. Ha, chirib ketdi. Tomlarda turibdi. Endi mana 035ligini qilgan yaxshimi yoki qalinini qilgan yaxshimi? Qaysi biri yaxshi, aka? Hozirgi bugungi kunda 035 o'zi mana ko'rib chiqsangiz ham barcha sexlarda standart 035 qilinyapti hozirgi kunda. Haligi og'ir bo'lib ketmaydimi nima? Yo'q, og'ir bo'lmaydi. Yo'q. Keyin nima ish, taraxlab ketishi, taraxlaydigan bo'lib ketdi. Yo'q, taraxlamaydi. U samoreza qotirilib, mahkamlab chiqadi, rekalarga qalin qo'yilib. Chunki buni hozirgi uy endi sizlarning ishlaringiz ham o'ta professional bo'lib ketdi. 4 yil, 5 yil, 10 yil oldidagi ishlarda taraxtaroq qilardi. Hozir to'g'risini aytsam, o'zim ham mana bu yerda ishdan bir marta taraxlagan, eshitganim shu. Yarim soat, 1 soat demishdi turibmiz, aka, tayyorgarlik qilib. Ya'ni taraxlab ketmaydi. Taraxlab ketmaydi. Aka, garantiya paranti degan narsalar bor. O'zbekchilik garantiyani yaxshi beradi, aka. O'zi patologiya narsaga qanaqa garantiya berishdi, mana hayronman. Endi tunukaga ham bunday narsa, aka. U garantiya nimasiga beradi? Kraskasiga. Ko'pchilik kraskasini so'raydi. O'chib ketmaydimi degan narsa. O'chib ketmaydimi? Endi mana tamiz zavod ishlatamiz. Tamiz zavodni o'zi, zavod o'zi 20 yilga garantiya beradi bizga. Kraskasiga, o'chmasligiga. Yo'q, qolgan narsaga garantiya. Bu shu kraskasi xolosda buni. Ha, kraskasi. Kraskasi xolos. Hali yo, endi xudo xolasa, menimcha og'darilib ko'chib yo tushib ketadigan narsa bo'lmasa kerak. Yo'q, yo'q, tushib ketmaydi. Xo'p, xizmatlaring qaysi joygacha aka? Xizmatimiz vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Endi Voha, Samarqand, Toshkentlar. Yo, u taraflarga chiqqanimizda telefon qilishyapti. Endi Angarangacha bordik endi. Abiyomga qarab gaplashaveramiz. Kattaroq abiyom bo'lsa qilib beraverasizlar? Qilib beraveramiz. Mana shunga o'xshagan abiyomlar bo'lsa, xudo xolasa qilib beraveramiz. Do'stlar, mana bu 277 kvadrat degan. Bu, ha, 277 kvadratimiz bu 035 imizni 135 mingdan qilib berganmiz bu xonadonimizga. Xonadon egasiga 135 mingdan 1 kvadratni tushgan, jami 36 million 850 ming so'mga qilib berganmiz. Aka, necha kunda qilib berib ketasizlar? Necha kunda qilib ketgansizlar mana shu yerda? Mana shu yerga bir hafta vaqt ketdi. Ya'ni to'g'risi bitta ustdan tashlab berishadi, ketishadi, shu bilan bitta ustni bir oy ashatda boqib yotishadi. Bunaqa narsa bo'lmaydi buni. Buni mana mana shu tashqi taraf, darvozaxonalar, ayvonimiz, mana shapkalarimizga o'sha bir hafta vaqt ketgan. Bizga misol uchun chaqirsa aka, mana siz buni chaqiryapsiz bizni, chaqiryapsiz, menikini qilib ber. Siznikini bilan договор qilgandan keyin 10 kunda ichida sizga kelamiz, ish boshlaymiz. Bu materialni sexda yasaymiz, tayyor qilish уже ustalarimiz, gruppalarimiz bo'shaguncha 10 kunda ichida, 5 kunda ham bo'lib qolishi mumkin, 7 kunda ham 10 kunda ichida sizga kelamiz. Necha kunda bo'lish? Mana shu yerga bir hafta ketgan. Kobra uslubda qilganmiz shapkalarni mana.
Кобрусы двойне қылып, иктелі қылып берген шапкамыз. Бұры 70 шыққалы күшін, бұры 70 шыққалы күшін. Икиге бөлгеміз шапкалардымды көрсейіз бәне. Көріп, үстіге пианино дейміз біз. Кассета сүліпті қылып топшыргеміз. Кәрнезлеріне мокри түрегі қонды оқта іштеткеміз. Енді мұл люстрге жау қалдыр кетісілі. Набағадалы ішіге свет бетілі қойыш керек біз, бұны қайын қойыр орысылы, не? Ha, bunu, köpçülük bunu sırasından soruyordu. Bana simlerini alabilirse, simlerini alabilirse. Simlerini taşlayıp, elektrikte tayyor qilib beramiz. Şu hizmet, şu pulda içi de. Simlerini tortup, elektrikte pasga çürüp koyamız. Bana bana. Bir pulga qilib beramiz. Ha, bana simlerini çürüp koyamız. Endi elektrikle uletti, uladı şey. Biz elektrikmi asmız. Elektrikle bir şey. Biz elektrikte şey, ha. Hama yoksa montajını anaqa qilib beramiz. Pasga simlerini çürüp beramiz. Şu summa içi de. Gelip simlerini ulab, lüsürüp sürüp qo'yib qo'ysa bo'ldi. Qo'yib qo'ysa bo'ldi. Bo'ldi. Do'stlar, bizga Mirvoqat aka oldi. Mirvoqat aka nechta ustalaringiz bor? Nechta odam ishlaydi qo'lingizda? Gruppalarimiz ko'p, 10 ta oshiq gruppalarimiz bor. 10 ta oshiq grupp. Endi gruppalarimiz mana Qo'qonda bor, Andijonda bor. Sexlarimiz ham xuddi shunaqa, Qo'qonda bor, Andijonda bor, sexlarimiz bor. Aqda ham. Buni ham o'zlaringiz ishlab chiqarasizlar. O'zimiz, ha. O'zimiz yasaymiz, buni zavoddan olamiz. Yo'q, nima tayyorlaymiz, ha. Materialni olib, o'zlaringiz tayyorlab, o'zlaringiz yasaysizlar, deb aytmoqchiman. Do'stlar, ekrandagi nomerga aloqa chaqirasizlar, Mirvoqat akami. Shoybi Qosimov kanalda oldim desalar, jipchin kelishtirib berarsiz aka, chiroyli qilib, uch bo'lmasa turnik pulni beramiz. Shoybi Qosimovni oldi, bemalol chiqarasizlar, akamiz chiroyli qilib xizmatlarni qilib beradi. Hozirgi paytda 10 ta oshiq brigadalari bor. O'zlarining Andijonda ham, Qo'qonda ham sexlari bor. Nima deydi? Uzoq kutmaysiz, aytilgan vaqtda, aytilgan paytda qilib beradi. Inshaalloh kelasi yilda sifatiga javob beramiz. Sifatiga qanchadan beri ishlayapsizlar aka? 10 yil bo'ldi, 9 yil bo'ldi. Tanaq 9 yil, 10-chi yil ketyapti. 9 yildan beri shu faoliyat ichida yuribsizlar. Shunday yuribsiz. Lubog'likni qoradigan darajaga kelib qopsizlar-da. Ekranning nomeriga aloqa qilib ko'rasizlar. Oybek Qosimovdan ish esdan chiqmasin, bonus savol edi.